Aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka, mana bu uskuna nima uchun? Aka, bu dramelka, xas-xashak yemishlar maydalaydi. Asosan fermerlar uchun asosan zo'r apparat, garantiyasi bor, sifatiga gap yo'q, daromadi yaxshi. Yaxshi daromad qilsa bo'ladi bu apparat bilan. O'rtacha qancha daromad keltiradi buni? O'rtacha bu oyiga 1000 dollar, 1.5 million dollar daromad keltiradi. Biznesmen yangi boshlagan biznesmenlarga ajoyib uskuna. Производство Xitoy ham? Производство Xitoy. Shunaqa garantiya ham berasizlar-a? Garantiya 1 yil garantiya beramiz. Sizning ofisingiz va hamma mahsulotlaringiz ham bir xil turishda. Buni ishlatish uchun nechta odam kerak bo'ladi buni? Buni ishlatish uchun bir kişi yeterli. Bir kişi ha? Bir kişi yeterli. Yardımcı mı gerek yok? Bir kişi yeterli. Yardımcı mı gerek yok? Bir özü ispit kıladı, zakon ispit kıladı. Aka, rasxodu qanday soatiga necha kilovatr rasxod qiladi? Aka, bu hozir mana shu oxirgi pokoleniya zamonaviy ishlab chiqarilgan. Juda ham kam ekonomichni chiqqan. Soatiga 2 kilovat edi, 220 ga ishlaydi. 220 ga bemalol ishlaydi, ha? Ishlaydi. Qolsa keragi yo'q. Ha, yana qanaqa uskunalarni uskunalaringiz bor? Uskunalarimiz любой uskuna bor. Kim nimaga qiziqsa, Xitoydan birib olib kelib beramiz. Kelib beramiz. Любойна? Любойна olib kelib beramiz. A mana bu uskunamiz nima uchun? Bu sushelka bu. Sushelka? Bu ham mevalarni quritish uchun, mana bu eksportga juda ham zo'r apparat bu eksport uchun. Meva quritib beradi, mayiz, payiz, любой narsani quritadi. 20 minutdan 40 minutgacha. Bu necha kilovat nimaga tokka ishlaydi? Bu ham ekonomichki ishlab chiqarilgan 220 ga ishlaydi. Производство qayer? Производство Xitoy. Xitoy. Firmasi qanaqa buni? Firma Afex firma. Hammasi Afex firma. Biz o'z firmamiz Afex. Dastavka ham qilib berasizmi? Dastavka ham qilib beramiz. A mana bu ustida turgan nechi? Upakovochni apparat bu. Nimani upakovka qiladi? Любой narsani og'zini yopib beradi. Faqat og'zini yopadi bez vakuum. Vakuumligi ham bor buni. Bu asosan nimalarga ishlatiladi? Asnovnoy bu kichkina narsalarda og'zini yopish uchun. Farqi yo'q, 5 kilo, 10 kilo, 15 kilogacha yopadi og'zini. Salofan paketlari. A mana bu chi, mayda chi? Mana bu. Stretch bus. Stretch? Bular ham Xitoyniki. Xitoy restoranlarga nima qiladi, ishlatiladi. Mana Apex Groupniki. Apex Xitoyniki. Sifati yaxshi, ha? Sifatiga garantiya beramiz. Sifati chiroy. Mana bu chi? Bu nima uchun? Suyuqlikni qadoqlab beradi. Suyuqlikni qadoqlab beradi. Apex Groupniki, Groupniki, ha? Buni narxi nech pul, buni narxi nech pul? 2.5 million so'm bu. Ya'ni kelishtirib berasizlar, ha? Kelishtirib beramiz. A bunisichi? Bu 3.5 million. A mana bu nima uchun? Bu konveksionli pech. Nima uchun pishiradi? Go'sht, avokad nima, любой narsani chiroyli chotki qilib pishirib chiqarib beradi. Aytgan masalan. Necha minutda bu pishirib nima qiladi? Buna nimasiga mahsulotiga qarab. Ha, buni narxi nech bu? Bu 8 million. Asosan qayerlarga olib ishlatiladi klientlar? Bu ham asosan restoranlarga ishlatiladi. Restoranlarga. Tatsa bo'ladi. Mana bu, mana bu chi pech. Bular konditorskiy pech bular. Bular universalni pishirib qo'yan bo'ladi. Tort, pizza, misol любой narsani pishirib beradi. Oxirgi pokoleniya sensorli производство Xitoy. Qanaqa firmaniki bu? Afex. Bu ham Afex firma ekan. Keyin yana mana bu apparatimiz nimaga? Bu upakovochni apparat bu ham. Kichkinagina narsalarni, mana bu samolyotlarga bu shakar, nima, quruq choy o'shalarni keyin nosni upakovka qiladi. Hozir tayyorlay ham bor edi. Hamma narsa.
Ana shu nimada upakovka qilib beradi. Nos ekan-ku bu? Bu nos bu. Shunaqa upakovka qilib beradi. Bemalol ekspert ga nima qilib upakovka qilib ishlasa bo'ladi. Buni o'rtacha daromadi qanday? Qancha keltiradi? Buni o'rtacha daromadi bu oyiga 2,000-2,000 dollar nima qiladi? O'rtacha, bemalol. Verini olishlar mumkin. Bu necha pul turadi bu? Buni narxi 9000 dollar. 9000 dollar. Buni Xitoydan olib keltirilgan ekan. Firmasi qanaqa buni? Bu Apex. Apex firmasi. Hammasi Apex firmasi ekan. Bu juda yaxshi firma. Mana bunisichi, akajon? Bu italyanskiy marojno. Italyanskiy marojno. Klientni o'rniga buni ko'zini oldiga jonli jivoy marojnni yasab beradi. Bu taraflari marazilni muzlatadi. Mahsulotni nima qilib, mevalarni maydalab, rulet shaklida tayyor holga keltirib beradi. Любой хел марожное нима qilib bersa bo'ladi, значит. Marojni qilib beradi. Mana yangi biznes boshlayman deganlar uchun juda yaxshi bu. Juda zo'r nima, yangi daromad loyiha. Daromad keltiradigan narsa. Mana bu buchi bu? Bu yoq upakovochni apparat bu 5 gramdan 5 kilogacha qadoqlab beradi. Buddi, bu ham xuddi o'shandagi, lekin buni kilosi ko'proq, 5 kilogacha. Mayda narsalardan. Buni kilosi ko'proq ekan. Uzr, apparat. Mana tepada mana bu yerdan solarlar, soladilar. Bu yerdan soladi. Maqsan bu yerdan nima upakovka qilib tayyor holatda chiqarib beradi. Bu yerdan tayyor holatda chiqadi. Bunisi tayyorlab beradi. Bunga necha kishi kerak? Bunga bir kishi yetarli. Bir kishi yetarli, bemalol ishlaydi. Bu necha kilovat kuchlanishga ishlaydi bu? Bu 220 voltga ishlaydi. Yo'q, ekonomich. Ekonomichni variant 220 voltga ishlaydi. Soatiga 2 kilovat ishlaydi. Mana bunisichi? Bu upakovka apparat, buni boshida ko'rsatganimiz 5 vakuumlik edi. Bu vakuumlik o'shani. Bu havoni surib chiqarib tashlaydi. Havo haydash nimasiga ega xususiyatiga. Masalan, nimalarni? Osini, mevalarni mi? Yo'q, mana upakovkani misol uchun suxari bo'ladimi? Suxarini ichiga havo haydaydi. Mana o'zimizni bolalar panqillati buni ochish imkoniyatiga ega bo'ladi. Keyin o'sha havoni surib oladi. Bu narxi necha pul? 8 million. 8 million. Aka, mana bu apparat nimaga bu? O'zi bu apparat tegirmon bu bug'doy donlarni maydalab beradi. Keyin sholini tozalab tayyor holatga keltirib beradi. Narxi 10 million so'm, arzon. Yangi biznes boshlayman deganlarga ajoyib uskuna. Proizvodstvo qayerda? Proizvodstvo Xitoy, Apex firma. 220 ga ishlaydi. Necha pul bu? 10 million so'm narxi. Bu bug'doyni qayerdan solinadi bu yerdan? Bug'doyni bu tarafdan soladi, mana bu tarafdan chiqarib beradi. Keyin maydalab bu tarafdan ham chiqaradi. Bu yerdan maydalab chiqaradi. Tushunarli. Mana bu apparat nimaga? Bu mikser bu. Pechimizni olgan klientlarimizga krem tayyorlash uchun tort pishiradiganlarga kremda 3 kun nasadkasi bu, chotki qilib tayyorlab beradi 20 litrlik. 4,5 million narxi kelishilgan holda. Kelishib berasizlar hozirgi. Mana bunisichi? Bu patnoslarimiz o'sha shirinlik pishirish uchun, fatr pishirish uchun. Keyin bunisi testa mishalkamiz, xamir tayyorlab beradi. 12 kilogram xamir tayyorlash imkoniyatiga ega 9 million so'm narxi 220 ga ishlaydi. Ekonomichni mi bu ham? Ekonomichni. Yangi biznes boshlayman deganlar uchun ajoyib apparatlar. Aka, mana bu apparat nimaga?
Aka bu freezer bu marojni ishlab chiqarish uchun juda ajoyib biznes loyihasi bu. Chunki men bu yoz sezonida hamma marojni yeydi baribir. 3 bachoklik, 5 xil nimada chiqora dizaynni chiqarib beradi. Oxirgi pokoleniya. Bu soatiga qancha chiqarsa bo'ladi primerdan? Bilasizmi shuni? Bu soatiga farqi yo'q, chiqaraveradi va ancha chiqaradi. Nimasi obyom katta. To'xtamasdan chiqaraveradi, to'xtamaydi bu. Uyqusiz ishlaydi. Qizimaydi, ha? Qizimaydi. Shu fazaga ishlaydi bu. Fazaga ishlaydi. Buni narxi necha pul? 39 million so'm buni narxi. Yana kelishtirib berasizlar. Kelishtirib beramiz. Yozgi sezonda bemalol buni 2 ta 3 tasini pulini chiqarib olsa bo'ladi. O'rtacha daromadi qancha buni? O'rtacha daromadi bu yiliga 5000, 6000, 10000 gacha ishlaydi. Juda ajoyib foyda keltiradigan bu apparat ekan. Aka mana bu apparat nimaga bu? Akajon bu elektrichka tarozi, astanoy bu marketlar uchun, marketlarga moslashgan chunki avtomatikki o'zi kilosini tortib chiqarib beradi va paketchaga solib tayyor holatga chiqarib berish xususiyatiga ega. Buni narxi necha pul? Buni narxi 8000. Narxi necha pul? Narxi 8 million so'm buni, arzon. Narxi 8 million so'm ekan. Yana kelishtirib berasizlar, ha? Chiroyli qilib. Kelishtirib beramiz. Garantiyasi bor. Garantiyasi 1 yil.